Popkorn bilan shug'ullanadigan, popkorn biznesiga kirmoqchi bo'lganlar uchun mana ajoyib uskunalar. Mana bular eng arzoni. O'sha sotilayotgan 130, 150 dollar sotilayotgan eng arzon popkorn apparatlar. Har biri sifatiga qarab baholanadi. Sifatiga qarab belgilanadi. Eng arzonidan eng sifatlisigacha terib qo'yganmiz. Sifatli mahsulot, popkorndagi sifatlisi kerak deydigan bo'lsa, bor. Xuddi shu razmerda sifatsiz varianti ham bor. Ya sifatsiz deganda ja sifatsiz emas, ya'ni arzonroq xohlovchilar uchun arzonroq varianti. Sifatli mahsulot xohlaydiganlar uchun sifatli. Sifatlini ikkitali variantlari. Xohlaganlar uchun paxtaqand biznesi uchun paxtaqand apparatlarimiz barchasidan bor. Kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Narxlar juda ham chiroyli narxda, оптом narxlarda, birinchi qo'l bo'lganligimiz uchun sifatlariga inshaalloh kafolat beriladi.